Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Eron urushni qayta boshlashga tayyor. Rossiya armiyasi safida qariyb 13 ming markaziy osiyolik Ukrainaga qarshi jang qilmoqda. Eron sulh bitimini bir necha bor buzdi. Tramp. Madyar Netanyahu Vengriyaga borsa, uni hibsga olishini aytdi. O'zingizni aldamang. Tez-tez hojatga chiqish, siyganda qiynalish, kechasi uxlay olmaslik. Bu oddiy shamollash emas. Bu prostata muammosi. Agar bugun e'tibor bermasangiz, ertaga og'riq ham, asorat ham kuchayadi. Vulkan 100% tabiiy, kuchli tabobat inyomi. Prostata bezidagi yallig'lanishni kamaytiradi. Siydik yo'lini tiklaydi. Erkaklik quvvatini kuchaytiradi. Bir qaror hayotingizni o'zgartiradi. Sokin hayot kechirasiz yoki yana qiynalishda davom etasiz. Tanlov sizniki. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 30% chegirmaga ega bo'ling. Yetkazib berish O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul. Madyar Netanyahu Vengriyaga borsa, uni hibsga olishini aytdi. Men aniq qilib aytdim, Vengriya xalqaro jinoiy sud a'zosi bo'lib qolishni rejalashtirmoqda. Agar xalqaro jinoiy sud a'zosi bo'lgan davlat hududiga qidiruv orderi chiqarilgan shaxs kirsa, u holda u hibsga olinishi shart, degan Vengriyaning bo'lajak bosh vaziri. Eron urushni qayta boshlashga tayyor. Eron o't ochishni to'xtatish rejimi o'z kuchini yo'qotgan taqdirda urushni qayta boshlashga tayyorligini ma'lum qilib, muzokaralar buzilishida AQShning dengiz blokadasi va kuch ishlatish orqali bosim o'tkazish taktikasini aybladi. Oxirgi 2 hafta davomida Tehron harbiy tayyorgarlik bilan shug'ullandi va yangi jangovar imkoniyatlar mavjudligi haqida ishoralar bermoqda. Shuningdek, mojaro qayta tiklangan taqdirda javob zarbasi kuchli va qat'iy bo'lishidan ogohlantirmoqda. Rossiya armiyasi safida qariyb 13 ming markaziy osiyolik Ukrainaga qarshi jang qilmoqda. Ukrainaning Xachujit davlat loyihasi Rossiya armiyasi safida urushayotgan markaziy Osiyo davlatlari fuqarolari haqida ma'lumot berdi. Bu haqda loyiha vakillari Ukrainani markaziy Osiyo loyihasining so'roviga javoban ma'lum qildi. 2026-yil holatiga ko'ra loyiha ixtiyorida 12660 nafar markaziy osiyolikning shaxsiy ma'lumotlari bor. Bu shaxslar Rossiya mudofaa vazirligi bilan shartnoma imzolagan. Ular Rossiya armiyasi safida urushda qatnashgan yoki hozirda qatnashmoqda. Ma'lum qilinishicha, yollanma askarlar soni bo'yicha mamlakatlar quyidagi ketma-ketlikda joylashgan. O'zbekiston 4853 nafar fuqaro, Tojikiston 3407 nafar fuqaro, Qozog'iston 2389 nafar, Qirg'iziston 1439 nafar, Turkmaniston 578 nafar. 2025-yilning bahori va yozida Xachujit loyihasi Markaziy Osiyo davlatlari fuqarolarining ism-shariflari ko'rsatilgan ro'yxatlarini e'lon qilgandi. O'sha paytda 5740 nafar yollanma askar haqida ma'lumot bo'lgan. Hozirgi kunga kelib aniqlangan shaxslar soni 2 baravardan ko'proqqa ortdi. Loyiha vakillari barcha ma'lumotlar shaxsan tasdiqlanganini bildirdi. Eron sulh bitimini bir necha bor buzdi. Tramp. AQSh va Eron o'rtasidagi asosiy sulh bugun kechqurun tugaydi. Shu fonda Tramp keskinlikni va Eronga qarshi ritorikasini kuchaytirmoqda. Eronliklar o'z navbatida muzokaralar qoidalariga rioya qilishni talab qilmoqdalar. Qarshilik o'qining barcha jabhalarida G'azo, Livan, Yaman, Iroq sulhni saqlash, dengiz blokadasini bekor qilish, Eronning xorijdagi aktivlarini muzlatishdan ozod qilish. Eronning ichida ham ikkiga bo'linish bor. Harbiylar, asosan Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi o'z shtatlari qat'iy rioya qilishni, siyosatchilar ya'ni islohotchilar esa ularni yumshatish va Eronning yon berishlarini talab qilmoqdalar. Aynan shuning uchun Pokistonga boradigan delegatsiya hali Eronni tark etmagan. Shu fonda agar Tramp eronliklar yon bermayotganiga qaror qilsa, harbiy harakatlarning qayta boshlanishi bugun yarim tunda yoki undan ham oldinroq boshlanishi mumkin. Lukashenko Putin va Trampni imperatorlar deb atadi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko Rossiya va AQSh prezidentlari Vladimir Putin hamda Donald Trampni imperatorlar deb atadi va ulardan farqli o'laroq o'ziga umumiy muhabbat kerak emasligini qo'shimcha qildi. Bu haqda u RT telekanaliga bergan intervyusida so'z ochdi. Parvardigor vaziyatni boricha qabul qilishga meni o'rgatdi. U menga doim hamma seni sevavermasligini uqtirgan. Men Donald Tramp yoki Vladimir Putin kabi imperator emasman. Ular o'zlarini sevishlari haqida mulohaza yuritishga qurbilari yetadi. Menda ulardagi imkoniyatlar yo'q, deydi Belarus yetakchisi. U o'zini Yevropaning so'nggi diktatori deb ataydigan g'arb ommaviy axborot vositalarini o'qishini qayd etgan. Men tajribali odamman, o'qiyman, ustimdan mag'zava ag'darishadi, diktator va hokazo deyishadi. Bunga xotirjam qarayman. Menda diktatorlik qilish uchun resurs yo'q. Mana Trampda bu resurs bor va u diktatorlik qilmoqda. Venesuelada, Kubada, Eronda diktatorlik qilishga urinmoqda, deydi u. Lukashenko shuningdek AQSh Belarusdan demokratiyani o'rganishi kerakligini aytgan.
Uning fikricha, Vashingtonning inson huquqlari haqidagi gaplari shunchaki valdirash. Amerikaning boshqa mamlakatlaridagi siyosati esa demokratiyadan dalolat bermaydi. U AQSh siyosati demokratiya va inson huquqlari emas, balki manfaatlar bilan belgilanishini qayd etgan. Shunga qaramay, Lukashenko AQSh bilan katta bitimga tayyor. Amerika Qo'shma Shtatlariga borishni va shunchaki Donald Trampning qo'lini siqishni juda ham istab yonib turganim yo'q, deydi u. Lukashenkoning fikricha, Donald Tramp Belarus pozitsiyasini o'rganib, uni Rossiyaga proyeksiya qilmoqda. Uning so'zlariga ko'ra, kelishuvga siyosiy mahbuslar, shuningdek elchixonalar faoliyati va yadroviy materiallar ustidan nazoratga oid masalalar kiradi. AQSh Eronda falokatga uchrashi mumkin. Scott Ritter. Iste'fodagi amerikalik harbiy tahlilchi va sobiq razvedka xodimi Scott Ritterning fikricha, agar AQSh Eron bilan mojaroni davom ettirsa, og'ir oqibatlarga duch kelishi mumkin. U ijtimoiy tarmoqda yozishicha, AQSh Eron bilan to'qnashuvning birinchi bosqichida jiddiy mag'lubiyatga uchragan. Ritter ta'kidlashicha, agar prezident Donald Tramp ikkinchi bosqichni boshlashga qaror qilsa, natijalar Amerika va uning ittifoqchilari uchun halokatli bo'lishi mumkin. Shuningdek, u Washington Eronga qarshi operatsiyada belgilangan maqsadlarga, jumladan rahbariyatni o'zgartirish rejasiga ham erisha olmaganini aytdi.